Shashliklar nadan bo'ldi usta? Assalomu alaykum. 10 mingdanmi? Ijalla? Ijalla 12dan. Ijalla 12dan. Go'shtlar 14dan, choyi noni ichida. Jozlar 14dan, noni choyi ichida bo'ladi. Mol go'shti oxi. Mol go'shti. Yine yurtdoshlar. Ko'rib turganlaringizdek ijalla xudo xolasa 50 qala Bo'ston mol bozorindamiz qo'llangancha. Narx navolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Shashliklardan boshladik, hammaga yaxshi kayfiyat. Yurib kuzatib boraverasizlar. Xo'p. 50 qala Bo'ston Ag'abat bozorini tushiramiz yurtdoshlar, narx navolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bugun 100 AQSh dollarimiz 1 290 000 so'mni olib turibdilar. Qozog'iston tangasi 25 ming so'm va Rossiya rubli 153 потолок olib turibdilar yurtdoshlar. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Assalomu alaykum hammaga deymiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Eriklar chiqibdi-ku. Necha so'mdan? 8 ming so'mdanmi? 8 ming so'mdan ekan eriklar. Olmalar? Olmalar ham 8 ming so'mdan olmalar. Клубника местный mi? Ha, местный. Necha so'm? 27. 27 ming so'm ekan. Pomidor? Pomidor 18dan. 18. Giloslar? 27. 27 ming so'mdan. Bodring ham bor. 5 ming so'm. 5 ming so'mdan bodring. Gap yo'q. Bo'shtang bo'sh. 22. 22 ming so'mdan. Kashgan tozasi? Tozasi 10 ming so'm. 10 mingmi? 10 ming. Piyoz? Piyoz 5 ming so'm. 5 ming so'm bo'ldi. Chesnok? Chesnok 5 so'm ming so'm. 5 so'm ming so'm. Karam necha so'm bo'ldi? 5 ming so'm kilosi. 5 ming so'm kilosi. Tuxum necha so'm bo'ldi местный? 1,5 so'mdan bo'ldi местный tuxum. Yurtdoshlar yo'l kuzatib boraverasizlar, yem xashaklarni ham ko'rsatamiz yana. Bugun necha so'm bo'ldi ag'a? 10 ming so'm, 9 ming so'm. Bu 10 ming so'm, bu 9 ming so'm. Tarvuzlar nana? Tarvuzlar 5 ming so'm. Nosi 5 ming kilomi? 5 ming so'm. Nima sizda arzon ag'a? Bende скидка bor. 18-20 sotib o'tibdilar ag'a. Cho'la tarvuz, toza tarvuz. Cho'la tarvuz saqlangan-ku bu, to'g'rimi? Saqlangan. Yine. Dishni orasida saqlangan tarvuzlar yine. 5 mingdan bir aslında. Kilosi 5 ming so'm. Kilosi 5 ming so'mdan tarvuz yurtdoshlar. Menimcha kilosi 5 ming so'mdan oz ichida yo'q. Yo'q. Sizda bor. 5 ming so'mdan. Endi xirmonning oxirimi yo bormi bundan? Oxiri xirmon. Oxiri. Oshqovoqlar 6 mingdan kilosi. Kedlar 6 ming so'mdan yurtdoshlar yine. Bu xolasa Ag'abat bozorida baraka. Necha bo'ldi tog'a beshcha? 13 ni o'zimi? Kichkinagina yana burchak beshcha 13 bo'libdi. 13 million. Xo'p. Yonimizda yana yem xashak. Assalomu alaykum og'alar. Tushirsak bo'ladimi baholarni? Kunjara tolqonlar necha so'm bo'ldi og'a? 6 6,5. 6 6,5. Nermik ekan? Beruniy. Beruniy Shabbozmi? Zavod ishlamaydi og'a. Ha, bu sklad deydi, o'rin bosib qo'yilgan. Bo'ldi, bo'ldi. Yine. Kapakçı karabar. Yog'li narsang og'a. 80 benim. Sana şu 80. Bu tumor Toshkentnikimi og'a? Toshkentniki tumor og'a. Necha so'm? Toshkent desem Toshkent. 80 ming. Tumor zavod o'zi Toshkentniki 80 ming so'm. Qarman. Assalomu alaykum og'am. Alaykum. Qalay yaxshimisizlar? Haydimiz. Yaxshimisizlar? Bize shundan bir 5 so'm, 2 so'm so'rab aytadi usta. Foyda. Foyda. Bo'ldi, gap yo'q. Tirikchilik. Tirikchilik. Hisob, gap yo'q. Og'abek degan bu kimda? 80. 25 kilolik 80 ming so'm. Yani olib turibdilar. Olib turibdi og'alarimiz, gap yo'q. Kunjara necha so'm? Kunjara. Kunjara 6,5 ekan og'a. El baho yurib turgani. Qazaq seni kim chaqirdi? Xo'p, yurtdoshlar ko'rib kuzatib boraverasizlar. Assalomu alaykum og'alar, yaxshimisizlar? Bodringlar necha so'mdan bo'ldi og'a? 4 ming so'mdan, ang. Ya bular местный mi? Местный ekan. Pomidor 15 ming so'm pomidor. Burch 18. Poliz nima ekan bular og'a? O'zbekiston ofimi? 4 kunmi? 4 kun O'zbekistonlik. Gap yo'q, chollar hisob bo'lsin. 4 kun rayondan chiqadi og'a, 4 kun rayon, 4 kun sitdan. Olmalar necha so'm bo'ldi og'a? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechadan? 4000, 4000 so'mdan olmalar yurtdoshlar. Ya jigarimmi? Necha so'm? 5 ming so'm jigarini qorasi. Tolqonlar yurtdoshlar. Bizani tushirmang, bizani. Yo'q, ne tushiraman ya bularni? Siz tushmaysiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tushirsak bo'ladimi axir? Ne bileyim, hozir men tushirsam yanada xafa bo'lajak bo'ldilar. Bizning tirikchiligimiz qo'yib sotamiz deb. Necha so'mdan talqalli? 6,5 mi? 6700. Tirikchilik, to'g'rimi og'a? Üstüne 100 so'm, 200 so'm qo'yib sotasizlar, tirikchilik. Zavod bo'lmaydi-ku, bozor tushirib turibmiz. Yo'q. Makkalar necha so'm og'a? 4,5. Makkani yarmasin bu? Necha so'm? 5,5 ekan. Bug'doy? 3,5. Bug'doy 3,5 ming 50 ga oladi yurtdoshlar. Yana kapak sizdanmi og'a? Necha so'm? 680 ming so'm. Mana yomon emas. Mana bir xaltaga masalan og'a bir xaltaga 5 ming qo'yib turibsizlar, to'g'rimi? Ko'p emas. 75 ta oladilar ular. Toshkent Umar. Kepak yurtdoshlar. Klubni qancha so'mdan bo'ldi? Klubnoylar. 22'de. 22 ming so'mdan ekan klubnoylar. Bir kilo kerem qo'yarim. Gilosdan nedan bo'ldi og'a? Gilosdan ham shu baho 22 ming so'mdan. Bodringlar 4 mi, 5 mi? 3 kilosi 10 ming so'm bo'libdi bodringlar. Arzonlar, xudo xolasa. Banan bor, kavshikam tozasi bor ekan. Kavshikam sizdanmi og'a? Necha so'm? 8,5 ming so'm ekan. Oq piyoz necha so'm bo'ldi og'a? Piyoz 6'dan. 6'danmi? 6'dan ekan. Geshirlar bor. Assalomu alaykum og'a, xormi? Bular ham geshirlar hammasi. Necha so'mmi? 3,5dan geshirlar. Bir ham geshir olib turibdilar. Og'alar necha so'm o'lchab turibsizlar geshirni? 3,5. 3,5dan aynan. Geshir zo'r ekan, nerniki? Narimjon Boyanniki. Narimjon Boyanniki. 3,5dan aynan. Tut necha so'm bo'ldi og'a? Tushirsam bo'ladimi tutimizni? Necha so'm? 10 mingmi? 20 so'm kirasi, shinni tut, qara tut. Shinni tut deb tursiz. Qaytib berasiz-ku, 20 aytilishi to'g'rimi? Ozgina savdolashib berasiz. Saqlasa kelishib beramiz. Ha. Tut 20 so'm singlim. Ava singlim yeyar. Do'yinchaying. Yangaligini eriklar pishdi. Dehqonchilikda turibdilar. O'zlarimiz elatda bo'lgan edi. Erikdan necha so'mdan? Eriklar 12 so'm, 10 so'mdan beradi. 12 ming so'mdan, 10 ming so'mdan beradilar. Tut necha ekan? Yaxshimi? Ajoyib. Tutlar yaxshi singlim. Xirmona baraka og'a. Salomat bo'ling. Jigarlar bor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz og'a? Jigarlar nechadan bo'ldi? 5,5 6. 5,5 6. Qalasi ne? 5,5. Qirqizobodnikimi? Qirqizobod bo'ylab dastavkam bor. Qirqizobod bo'ylab dastavkasi tekin bo'ladimi? Yo'q. Masalan, telefon nomerlarini ham ayting og'a. 99 99 706 706 21 20. 21 20. Ular yurtdoshlar. Şimdi tunchalarni ham zatib qo'yibdilar. O'zaqlar. Bular sotiladimi og'a? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Harman. Necha so'm bu komplekt? 280 ming so'm. Ozgina kelishlar 280 ming so'mdan yana kelishib beradi ekanlar yurtdoshlar. Xohlasanglar endi variant, xohlasanglar bunday. Krashinni. Bular shunami konteynermi? Bichok? Bochkadan ishlangan yurtdoshlar konteynerda. Xudo xolasa. Bular ham sizdan navolar necha so'mdan og'a ular? 110 ming so'mdan navolar. Charaklar? 40 ming so'mdan. Yo'q, elakmi u og'a? Necha so'mdan ular? 110 ming so'mdan. Yine. 210 210. Gap yo'q, barakasini bersin. 210 ming so'm ekan bu. Dehqonchilik avjunda. To'rtdanmi og'a? To'rtdan. 6 ming so'm. Yo'q, ko'p kerak edi. O'lchang tanishim. Messi og'a bu? Messi yeb ko'ring. Otsizligimi? Yine. Pomidorlar necha bo'ldi og'a? 10 ming 15 ming. Ha, 10 mingmi? 10 ming 15 ming ekan. Yurtdoshlar. Bodring shu baho. 3 kilosi 10 ming. Toshbo'g'oz 1000 so'm. Chesnoklar bor yurtdoshlar. Sut necha so'm bo'ldi litri? Sut 6 ming. 6 ming so'm bo'ldi. Cho'rak ham sotasiz endi. Cho'rak necha so'm? Cho'rak 5 ming so'm. 5 ming so'mdan cho'rak. Endi yurtdoshlar. Ne karchiga? Assalomu alaykum. Hammanglar. Necha so'm bo'ldi toza karchiga? 9danmi? 9dan. Piyozlar 4 ming so'mdan piyoz. Pomidor 15 ming 20 mi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 18 ming so'm pomidor. 18 ming so'mdan ekan pomidorlar. Chiroyli pomidorlar, xudo xolasa. Esanlar ham mang bol. Necha pomidor? Haqiqiy deb tursiz, to'g'rimi? Toshni haqiqiymi? To'shni haqiqiy bo'lsa olaman men bersangiz. Necha so'm bahasi? 23, 70'te. 23 ming so'm bo'ldi dayı. Kilosi 70. 25'e doldurayım mı? Kilosi 70. Nima? Challi chiqadi shunda. Isham chistimi shu? Shakari yo'qmi? Ozgina qo'ysang shakar. 20 minglik. Ozgina qo'ysa shakar bo'lib qoladi-ku. 7 ming beraman shunda. Hammasi uydami? 5 mingliging bormi Asrorbek? Shunday narx-navo yurtdoshlar bugun 50 kala Bo'ston Agarot bozorini qo'llangan e'tiborlaringizga havola qildik. Shu anda og'alarimiz kiyib somonlarni ham sotib turgan ekanlar, shularni ham tushiramiz. Yemlarni ko'rib kuzatib boraverasizlar. Rediska necha so'm bo'ldi? 5 ming so'mmi? Shu durushi 5 mingmi? Paketi. Paketi. Paketi 5 ming so'm. Erik necha so'm bo'ldi? Erik 18. 18 ming so'm. Bir ishlar? Bir ishlar 9. 9. 20. Lazer nerniki? Xonqa gullar? Xonqaniki. Bu? Dribil kesang bu. Lazerni dribilchisi necha so'm? 6 ming so'm. Yer. Yana toshlar. Xo'p. Necha so'm bo'ldi ko'zag'a? Ikkisini 2 million olibdilar ko'zani. Biraz tur üstünden. 2 million. Ikkisini 2 million adad. 1 milliondan mı şunlar? 1 milliondan. Koçkar ikkisi ham. Yurtdoshlar yurtdoshlar. Bedalar sotilanmilar bedapoya? Necha so'mmi? 35 ming so'm. Kipi 35 ming so'm. 30'dan beramiz. Ko'proq olsanglar. 50 kilo dastlabki bor. 4 kilo 100 press bo'lish kerak. 4 kilo 100 press bo'lishi kerak, ko'proq olgan dastlabki bor. Bo'stonning ichidan 10 press bo'lsam dastlabki bor. Yine. Nomerdan ham ayting ha. 99 501 26 42. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Telefon orasida. Yurtdoshlar, videolarimizni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, bir likelarni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Siz uchun xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.